Assalomu alaykum, obunachilar, sog' salomatmisizlar? Ishlarimiz davom etib turibdi. Qo'shkipirdagi obyektdamiz. Летний кухня miz bitdi, xudo xohlasa, lombasi qoldi. Samonlaylar qoralib yine enzilib turibdi. Забор imiz ham, xudo xohlasa, bitayotir. Bu tarafda esa suvoq ishlar bo'lib turibdi. Ikkinchi etajdan suvoq ham boshlandi. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol telefon orasida suvoq, стяжка, beton ishlari, g'isht terish, крыша xizmatimiz Xorazm bo'ylab mavjud. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, layk, подписка bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Bu suvoqni bu yoqni bolalar urib turibdi o'zimizni. Elatni bolalari. Bizani kuzatib bortirgan obunachilarimiz yaxshi biladi. Keyingi obyektimizda qoraqalpoqli bolalar ishlab turibdi, mang'itli bolalar. Xorazmlik bolalar ham urib turibdi, mang'itlilar ham, qoraqalpoqlar. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, telefon orasida.